Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Dasturlarimiz davom etadi. Mamlakatimizda fuqarolar yig'ini raisi saylovi bo'lib o'tyapti. Bu haqdagi turkum ko'rsatuvlar efirga uzatilyapti. Navbatdagi dasturimizda mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vazirligining mas'ul xodimi Nargiza Faxriddinova hamda Toshkent davlat yuridik universitetining o'qituvchisi Jahongir Boqiyevni studiyaga taklif qilganmiz. 9349 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahallaning har birida may-iyun oylarida raislar saylanadi. Saylovning dastlabki kunlarida bo'lgan voqelik haqida dastavval ma'lumot berib bo'lsak, bizni ko'rib turgan teletomoshabinga. Joriy yilning 16-may kuni mahalla fuqarolari yig'inlarini, ya'ni 839 nafar mahalla fuqarolari yig'inlarida saylovlar bo'lib o'tdi. Reja grafik tasdiqlangan saylov bo'yicha bugun, ya'ni 17-may holatida 1052 nafar mahalla fuqarolari yig'inlarida saylovlar yuqori saviyada bo'lib o'tmoqda. Bir e'tirozlar, shikoyatlar bo'lmadimi? Dastlabki kundagi yakunlar bo'yicha. Dastlabki shikoyatlar, e'tirozlar bo'lmagan, sababi biz saylov jarayonlari boshlanishdan oldin o'zi saylov to'g'risida qonunchilik, normativ huquqiy hujjatlarga asosan 2 oy oldin bu harakatlar boshlandi. 2 oy oldin masalan mahalla fuqarolar yig'ini raislari uchun, fuqarolar uchun seminarlar, treninglar tashkil etildi. Mana shu qonunchilik talablari, normalari qanday tartibda amalga oshirilishi butun respublika bo'yicha 14 ta hududiy bo'limlarda xodimlar ishtirok etib, ular o'z nazorat ostida olib, nafaqat saylov jarayonlarini biz kuzatish ostida ishchi guruhimiz olib boryapti. Hattoki anonim bo'lgan bir murojaat tushgan bo'lsa, taklifmi biz ko'rib, o'sha joyida hal etilmoqda. Qonunga murojaat qilsak, mamlakatimizda amaldagi yuqorida tilga olib o'tgan qonundan kelib chiqib, normativ hujjatlardan kelib chiqib, mahalla raislari saylovi bilan bog'liq o'sha normalarda, mana ovoz berish bilan bog'liq jarayonlar haqida gapirib o'tsak, qanday normalar belgilangan? Nimalarga rioya qilishimiz kerak ovoz berish jarayonida? Nomzodlarning xatti-harakatlari qanday bo'lishi kerak bu jarayonda hozirgi pallada? Mahalla raislari saylovi o'zini asosiy qizg'in bosqichiga kirdi, ya'ni mahalla raislari saylovlari aytib o'tganingizdek 2018-yil oktyabrda qabul qilingan yangi fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlari, ya'ni fuqarolar yig'ini raisi oqsoqoli saylovi to'g'risidagi qonun talablariga qat'iy rioya qilgan holda tashkil etib amalga oshirib kelinmoqda. Qonun talablarida bu saylovlarni o'tkazish bilan bog'liq qanday normalar bor. Komissiyalar, ishchi guruhlarning oldiga qanaqa normalar belgilangan yoki bo'lmasa nomzodlarni o'zlarini dasturlarini yetkazish masalasi bo'yicha barcha normalar qonun bilan qat'iy belgilab qo'yilgan. Agarda fuqarolar tomonidan bu saylovlarga nisbatan qanaqadir bir qonun buzilish holatlari yoki bir e'tirozlar bo'ladigan bo'lsa, ishchi guruhlar, saylov komissiyalari tomonidan ushbu murojaatlar o'z vaqtida ko'rib chiqilyapti hamda bu qonunni o'zida ham, ya'ni qonun talablarini buzganlik uchun javobgarlik alohida moddada belgilab qo'yilgan. Agar ishchi guruh yoki boshqa nomzodlar yoki saylovchilar bu talablarga rioya qilmagan holda bu qonun talablarini buzganlik uchun albatta ularning javobgarlik masalasi ko'rib chiqiladi. Qonunda shunaqa normalar ko'rsatilgan. Albatta bu saylovlarni o'tkazishda muqobillik prinsipiga, ochiq oshkoralik prinsiplariga qat'iy rioya qilgan holda tashkil etish kerak fuqarolarning yig'ini raisi oqsoqol saylovi. O'z navbatida yashirin ovoz berish orqali saylanadi. Yashirin ovoz berish orqali o'sha parlamentimizda yuqori palatasi, ya'ni senat kengashi bilan tasdiqlangan saylov byulletenlarini yashirin ovoz berish kabinasida, xonasida o'sha qonunda belgilangan tartibda o'sha byulletenlar tayyorlanib, o'sha byulletenlarga tegishli belgilarni qo'ygan holatda, demak, vakillar o'zlarini munosib deb bilgan nomzodga ovoz beradilar. Saylovlarni o'tkazish yoki o'sha nomzodlarni o'zlarini dasturlarini e'lon qilish tartibi ham aniq qonunimizda mustahkamlab qo'yilgan. Saylov o'tkazish tartibi to'g'risidagi normalarga qaraydigan bo'lsak, ushbu normalarda birinchi masala yig'ilishni chaqiramiz. Yig'ilish vakolatli bo'lish uchun, demak, o'sha qonunda belgilangan talablar bor. Agar vakillar orqali, bugungi kunda vakillar orqali kamida 12%lik miqdor belgilab qo'yilgan qonunda, ya'ni o'sha hududdagi saylash huquqiga ega bo'lgan fuqarolarni 12% miqdorida, kamida 12% miqdordagi vakillar ishtiroki ta'minlanishi kerak bo'ladi va demak o'sha vakillar yig'ilishini chaqirib, demak, yig'ilishdagi asosiy masala, demak, sanoq komissiyasini saylash va raisni saylash masalasi. Bilamiz, sanoq komissiyasiga 3 nafar nomzod tayinlanadi.
ve o'sha sanoq komissiyasi tegishli tartibda nomzodlarini o'zlarini dasturlarini saylovchilarga, ya'ni o'sha vakillarga yetkazish nimasini ko'radi. Bunda demak o'sha qonunda belgilangandek alifbo tartibida nomzodlar o'zlarini dasturlarini, o'sha kelajak istiqboldagi dasturlarini o'sha saylovchilarga, demak yig'ilishdagi vakillarga demek nomzodlar dasturini o'zi dastur bilan tanishtiradi. Sanoq komissiyasi haqida gapirib o'tayapmiz. Endi asosiy saylovni o'tkazish jarayonidagi eng muhim bir bosqich, eng muhim mas'ul bo'lgan shaxslar bular. Sanoq komissiyasi kimlar uchun saylab olinadi? Kun tartibidagi birinchi masala o'sha sanoq komissiyasini saylash. Ikkinchisi sanoq komissiyasi shakllantirilgandan keyin endi raisni o'zini saylaymiz. Sanoq komissiyasini oldin shakllantirib olamiz 3 kishidan iborat tarkibda. Qonunda belgilangan tartibda sanoq komissiyasi o'sha mahalla hududida muqim yashayotgan fuqarolardan olish kerak. Masalan, chekka hududda yashaydigan, mahalla ahli tanimaydigan fuqaroni ketirib sanoq komissiyasi a'zosi qilish mumkin emas. Yana bitta eng muhim jihati qonunchilikda belgilangan, mana sanoq komissiyasi o'sha nomzodlarni, ya'ni yaqin qarindoshi bo'lmasligi kerak. Agar yaqin qarindoshi bo'lgan taqdirda ular tegishli tartibda sanoq komissiyasidan chiqariladi ishchi guruhpasi tomonidan. Sanoq komissiyasi o'z ishini masalan yuqorida mana hamkasbim aytganlaridek mahalla raisini masalan sanoq komissiyasini tasdiqlab oldi tarkibini 3 kishidan xohlasa 12 kishigacha ham bo'lishi mumkin. U hududda fuqarolari hajmidan kelib chiqadi. Undan keyin ikkinchi masalamiz mahalla fuqarolar yig'ini raisi o'zini dasturlarini e'lon qilinadi. Dasturlari kun tartibida masalan nimalarni amalga oshirish mumkin shular bo'yicha. Saylov masalan yakunlandi. Keyin sanoq komissiyamiz nima ishlarni amalga oshiradi? Sanoq komissiyamiz ular tarkibi butun bulletinlarni hamma saylov qutisiga tashlangan bulletinlar hammasini tashlangan, muhrlangan, sanab chiqadi. Ular ham ommaviy axborot vositalari orqali, guvohlar orqali saylov qutisi ochiladi, sanab chiqiladi. Sanab chiqilganda ham sanoq komissiyasi bayonnoma tuzadi. Nimaga biz huquqshunoslar e'tibor berishimiz kerak? Ya'ni bu saylov jarayonlarini o'sha normativ huquq hujjatimizda belgilangan tartibda qonuniy tartibda amalga oshirish uchun ya'ni o'sha bayonnoma rasmiy hujjatda aks ettirishimiz kerak. Bayonnoma tuzganda komissiya sanoq bayonnomasida quyidagilar aks etadi. Masalan, fuqarolar yig'ini ishtirokchilarining umumiy soni bo'lishi kerak. Keyin umumiy sondan keyin vakillar, nechta vakil ishtirok etdi? Vakillar soni. Undan keyin ovoz berishda ularni asosan bulletinlarni olgan har bir nomzodni yoqlab endi nomzodlar oldin umumiy, keyin vakillar, keyin har bir nomzod masalan 2ta yoki 2tadan ortiq bo'lishi mumkin. Ular bo'yicha nechtadan ovoz berilgan, ularni ham sanoq komissiyasi sanab o'sha rasmiy bayonnomada qayd etib boradi. Saylov yakunlarini sanoq komissiyasi chiqarish kerak. Bayonnoma tuzdi. Fuqarolar yarimidan ko'pi, 3dan 2 qismidan kam ishtirok etadigan bo'lsa, bu saylov o'tkazilmagan hisoblanadi. Saylovchilar vakillarini demak 3dan 2 qismi ishtirok etish kerak. Agar 3dan 2 qismidan kam ishtirok etsa, saylov bu o'tmadi hisoblanib, haqiqiy emas deb topiladi. Bu jarayonda ham o'sha qonunchilikka belgilangan tartiblarda amal qilishimiz kerak bo'ladi. Natijalar qancha paytda e'lon qilinadi? Saylov natijalari. Natijalar o'sha sanoq komissiyasi, o'sha ovoz berish yakunlangandan keyin sanoq komissiyasi bir hamkasimiz ta'kidlab o'tdilar, sanoq komissiyasi asosiy faoliyatini, ya'ni o'sha bulletinlarni sanab chiqib, har bitta nomzod bo'yicha berilgan bulletinlarni alohida, har bittasi bo'yicha alohida sanab chiqadi yoki buzilgan bulletinlarni alohida, hammasini alohida sanab chiqib, hammasini, demak, o'sha rasmiy o'zini bayonnomasiga kiritib, boyagi bayonnomada ko'rsatilgan bu hamma ma'lumotlarni to'ldirib, bayonnomani 2 nusxada tuzamiz va demak, bir nusxasini tegishli o'sha tuman shahar komissiyasiga taqdim qilamiz va keyingi nusxasini e'lon qilish uchun mahalla fuqarolar yig'iniga o'z nimasiga taqdim qilamiz. Shu orqali, demak, natijalar e'lon qilinadi. Saylov takror o'tish mumkinmi? Takroriy ovoz berish hamda takroriy saylov masalasi bir-biridan ozgina farq qiladi. Takroriy saylov masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, takroriy saylov qachonki o'sha biz vakillar orqali tashkil etyapmiz, o'sha vakillarni 3dan 2 qismi, demak, saylovda ishtirok etmasa, takroriy saylov bo'ladi. Ya'ni saylov o'tmagan hisoblanadi yoki bo'lmasam takroriy ovoz berish natijasiga ko'ra ham, demak, biz nomzodni, raisni saylamadik. Takroriy ovoz berishda eng yuqori o'rni egallagan, yani eng yuqori ovoz olgan 2ta
nomzodni nomzodiga ovoz berilib va yuqori olgan nomzodni biz saylagan hisoblaymiz. Qancha muddatda bo'lib o'tadi? Bu qonunchilikda belgilangan tartibda fuqarolar oqsoqollar saylov to'g'risida qonunning 27-moddasida belgilab qo'yilgan, aniq bir oydan kechiktirmagan holatda takroriy saylovlar, ya'ni qonunning tartibda amalga oshirilishi qat'iy belgilanishi lozim. Yuqorida targ'ibot masalasida gaplashdik-da, mahalla rais nomzodligi ega bo'lgan fuqaroning zimmasida masalan. O'sha saylov kunigacha targ'ibot olib bora oladimi? Vakolat bormi endi? Hozir saylov kechyapti hozir. Saylovgacha bo'lishi kerak, ya'ni bu mahalla fuqarolar yig'ini rais tomonidan to'g'ridan-to'g'ri emas bu targ'ibot. Uning vakillari orqali. Uni dasturlari aytgandek, dasturlarni e'lon qilish, ya'ni dastur deganda ham uni qisqa muddatli, o'rta muddatli va uzoq muddatli dasturlari bo'lishi kerak. Qani bizda o'sha tegishli hududda aholimiz bandligini ta'minlashmi, tadbirkorlikni rivojlantirishmi, mana shu umumiy olib aytadigan bo'lsak, keng miqyosda mana bugungi kunda olib boriladigan islohotlarni izchil ta'qib qila oladigan mahalla raisini dasturlarini o'sha vakillar orqali targ'ibot qilishimiz mumkin ekan. Bu saylovgacha mumkin qonuniy tartibda. Saylov jarayonlari boshlangandan so'ng targ'ibot qilish, bunda davlat tashkilotlari yo boshqa fuqarolar masalan noqonuniy qonunni buzgan holda saylov jarayonlarida ham ya'ni uzviy davom etib aralashishi mumkin emas. O'sha qonunning tartibda amalga oshirishimizga bugungi kunda qat'iy e'tibor qaratilgan. Nomzodlarning zimmasida turgan mas'uliyat bilan bog'liq jarayonda qanday holatlarda qonun buzilish holati deb hisoblanadi? Nomzodlarning xatti-harakatida yoki saylovni o'tkazish jarayonida qayerga murojaat qilish mumkin? Mabodo o'sha qonunda buzilish holati kuzatildi deb e'tiroz bo'ladigan bo'lsa, o'sha mahallada yashovchi fuqaro masalan. Nomzodlarni qonunlarga rioya qilish masalasi, ya'ni o'zlarining dasturlarini saylovchilar bilan tanishtirishda rioya qilish masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda demak, biror bir boshqa yo'llar bilan saylovchilarni o'zlariga og'dirish yoki qandaydir ularga moddiy rag'batlantirish bo'yicha qanaqadir bir choralarni ko'rishi saylov anaqasida bu qat'iyan bu mumkin emas. Bu qonunchiligimizda taqiqlangan xatti-harakatlar faqat o'sha yig'ilishda o'zlarini dasturlarini e'lon qilib o'sha bular aytib o'tgandek dasturlarda nima harakatlarni amalga oshirilishi yaqin o'rta uzoq istiqboldagi o'zlarini rejalarini tanishtirish bilan saylovchilarni o'ziga ishontirishi mumkin kerak bo'ladi. Boshqa holatlarda moddiy yoki boshqa rag'bat beruvchi harakatlarni amalga oshirishi mumkin emas. Qonunimizning 29-moddasida noqonuniy o'tgan holatlarda aniq ko'rsatib qo'yilgan. Ya'ni saylov jarayonlari o'tgandan keyin qaror qabul qilinadi. Qaror ustidan faqat ma'muriy sudlarga shikoyat qilinishi mumkin. Nimaga? Ya'ni qaror u yerda noqonuniy o'tgan xatti-harakat ustidan sudlarimiz masalan fuqarolik sudlari bo'lishi mumkin, iqtisodiy sudlar, ma'muriy sudlar. Shu uchun bu xatti-harakatlar ustidan bo'lganligi sababli bu ma'muriy tegishli hududning ma'muriy sudlarga murojaat qilinadi. Bu vakil murojaat qila oladimi yoki o'sha mahallada yashovchi xohlagan fuqaro murojaat qilishi mumkin? Norozi tomon kim? Masalan, konstitutsiyada ham bu saylov qonunchilik normalariga asosan ham shikoyat qilish huquqi barcha fuqarolarimizga norozi tomon. Saylov bo'lib o'tyapti mamlakatimizda, albatta munosib nomzodlarni saylash kerak. Fuqarolar xatti-harakatlarini ham hammasini negizida shu yotibdi. Xulosa bir fikrlarni bersangiz, nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak? Umuman mana shu demokratik prinsiplar asosida munosib nomzodlarni saylash asosiy masala bo'lib turgan ekan, fuqarolarning zimmasida turgan mas'uliyat nimada? Mahalla fuqarolar yig'ini saylovi to'g'risida qonunchilik asosida, ya'ni saylovlarimiz birinchi o'rinda oshkora, shaffof, ya'ni muqobillik asosida o'tkazilishi shart. Ya'ni o'sha oshkoralik deganda biz saylov nomzodlar haqida 5 kun oldin, masalan, o'sha mahalla fuqarolar binosida yoki mahalla guzarlarida nomzodlar haqida ma'lumotlarni ilib qo'yishimiz kerak. Vakillar haqida ma'lumotlarni, bundan tashqari internet saytlarida ham o'sha tuman komissiyasini internet saytlarida e'lon qilinishimiz kerak. Jarayonlarni, yana bitta eng muhim jihati, saylov jarayonlari tugagandan so'ng u oshkoralik ravishda kim saylandi e'lon qilinishi kerak. Kunlik ma'lumotlar oshkora tartibda xalqimizga berib borilishi kerak. Ma'lum bir hududda mahalla fuqarolar yig'ini raisini saylayotgan ekanmizmi, jiddiy qarashimiz kerak. Bugungi kundagi davlat siyosatiga tushunadimi? Faolmi? O'zini xalqni orqasidan ergashtira oladiganmi? Shu uchun ham bugungi kunda e'tibor berishimiz mumkin. Oldingi saylov jarayonlaridan ham tubdan farq qilyapti. Fuqarolarimiz
judayam faol. Masalan 9349 ta masalan mahallada amalga oshilyapti deyishimiz mumkin, lekin nomzodlarni soniga qaraydigan bo'lsak, ular judayam bugungi kunda ko'p orasidan saylab olingan. Ularni masalan sonini ham keltirib o'tishim mumkin. 9349 ta mahalla fuqarolar yig'ini raisi saylanish kerak, lekin bitta narsaga e'tibor berishimiz kerakki, ya'ni 9349 ta mahalla raisining o'rniga nomzod 39661 nafar nomzod talabgor, ya'ni bu bitta o'ringa salkam 3 taga to'g'ri kelyapti. 3 taga to'g'ri kelyapti topshirgan. Fuqarolarimizni ham faolligi juda ham ko'rinib turib, kechagi saylovlardan ham butun respublikamiz miqyosida mana ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilib borilyapti. Juda ham faol. Rahmat samimiyatlar uchun. Albatta mahalla fuqarolar yig'ini raisini saylash jarayonida qorda ham ko'p bor ta'kidlandi. Munosib nomzodlar saylash kerak. Bitta o'ringa 3 ta da'vogar bor, bu degan so'z munosib o'sha haqiqiy o'sha mahalla uchun jonkuyar, fidoyi, shijoatli haqiqiy mahalla raisini saylash imkoniyati bor. Bu jarayonda har bir fuqaro faol bo'lish kerak, jarayonlarga befarq bo'lish kerak emas. Munosib nomzod saylanadigan bo'lsa, o'sha mahallani baxti, mahallada obodlik, farovonlik, boshlangan islohotlarni o'sha mahallada keng ko'lamda hayotga tatbiq ettirishga asos bo'ladi. Biz navbatdagi dasturlarimizda mahalla raisi saylovi bilan bog'liq dasturlarimizni yana davom ettiramiz. Fikrlar uchun sizlarga o'zimizni minnatdorligimizni bildiramiz. Rahmat, tinglaysiz.